telefon orqali ish bitiyapti. Nechta tadbirkor buni orqasidan yegan. Ha, bilmayman buni orqasidan. Nima qanaqa odam? Bu odam o'tirsa, ba'zi tadbirkor o'tirsa, tadbirkorga merisi ishlasa. Qonuniy qonun yo'q, hatto qonun. Hatto hammasi sotchani ichida, qopchida hammasi. Ular hammasi o'g'ri. Javob beraman. To'g'ri sotadimi, qo'yini sotadimi? Natija yo'q. Keyin bular lekin tilamchidan ham battar bo'lib ketgan. Men ochiq betiga ham aytaveraman, hozir ham aytaveraman. Aka, sen uylangandan keyin xotin bilan aloqa qilasanmi uchun jinsiy aloqada aka bu. Qog'oz yorib gapiring. A jinsiy aloqa o'lib ketaman. Ana aka, unga chora qaramayapti. Qani shu yerda ham Muhammad Rasul oppo. Muhammad Rasul oppo. Ha, hokimlarda. Hokimlar. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Ashqot Esarov hamda Sport Street firmasini ta'sischisi hamda boshlig'i Bahodir aka o'tgan safar mana sud bo'ldi. To'g'risi men sudni ko'rib turib, men lishna, meni fikrim men qoniqmadim. Sababi shuncha faktlar, shuncha nima qilishga, avvalambor aytib o'tib ketay. O'zbekiston nomi bilan gapirgan sudni xulosasini, sudni ajrimini hech qaysi fuqaro, hech qaysi shaxs muhokama qilishga haqqi yo'q. Lekin shu masalada bo'lsa ham men aytib o'tishim kerak, hammaning o'z fikri bor, o'z e'tiqodi bor. Shu uchun ham men aytib o'tib ketaman. Men qoniqmadim. Ashinga shu masala bo'yicha Bahodir akaga hozirgi paytda yuzlandim. Bahodir aka, men to'g'risi tushunmadim, nimaga bunaqa xulosa chiqardi sud? Nimaga tayangan holatda chiqardi? Shu masalada sizdan o'zingiz fikringiz hamda izohingizni talabam qilgan va hamda so'ragani keldim aka. Endi hozir mana gap to'g'ri boshladingiz. Bizda hozir bitta shunaqa masala bo'ldiki, mana sudlar masalasini juda ko'p gapirdim. Bundan oldingi kursat nimalarimizda ham, efirlaringizda ham aytib o'tdingiz, masalan, sud, ilmiy sud masalasi. Viloyatdagi sudda, masalan, viloyatda umuman tadbirkor agar birorta muammoga uchrasa, bu tadbirkor o'zining muammosini yechaman desa, bir o'rmonga kirganmisiz? Butun shu o'rmonga kirgandek bo'ladi. Men hali o'tgan safar ham aytdim, bosh vazir qabulxonasi, prezident qabulxonasi, aytaylik, yana boshqa qabulxonalar, mingta qabulxona bor, mingta boradigan joyingiz bor. Mingta joyga yozing, yechimi topilmaydi. Yechimi nimaga topilmaydi? Chunki siz tadbirkor sifatida qanaqadir muammoga uchraysiz, borasiz, yozib, mana shu narsani ko'rib beringlar desangiz, o'zi xohlagan narsani ko'radi. Yo'q bo'lmasa, endi eng yomoni bitta xat aylanib-aylanib kelib turib-turib, siz shikoyat qilayotgan joyga tushadi, tushunyapsizmi? Siz shikoyat qilib borgan odamingiz sizga javob beradi. O'ylayapsizmi shuni? Mana bank bilan, bankdan shikoyat qilsangiz, bankdan olasiz javobini. Zo'r-a? Sizga bank javob beradi deydi. Bu nima degani bu? Endi mana siz hozir sudda aytayapsiz. To'g'ri, biz da'vo qo'shimcha da'vo topib, qo'shimcha da'vo topib turib dedik. Bu yo'q qanaqa? Sudga berilayotgan murojaat xatini tekshirtirdik. Biz murojaatni sudga berdi, bas, raqamini yozib turib, viloyat hokimiyatiga berdik. Sudga o'zi qatnashgan Madaliyev degan odam Abdubarno opaga. Viloyat adliya o'sha nimani boshlig'i bo'lgan, yuristi bo'lgan odam. Bizga o'sha javob beryapti, boshqa umuman u xat bo'yicha boshqa narsa chiqyapti, tushunyapsizmi? Ya'ni sudga yozilgan murojaatimiz chiqmayapti. Shuni shaharga beryapti. Shahar ko'rib chiqib turib, tasavvur qiling, yo'q-da u xat, yo'q, o'zi yo'q xat. O'shani ham bilmayman endi bu nima ekan deb turib, atkaz qilyapti. U keyin viloyatga chiqyapti. Viloyat, mana siz qatnashganingizdan keyin, siz o'tirganingizdan keyin viloyat aytayaptiki, yo'q deyapti, vaqti jinoyat alomati bor deyapti. Ya'ni siz aytishingiz bo'yicha hokimiyat chiqargan murojaat xati, ariza, yo'q ariza, yo'q hisoblanyapti. Yo'q hisoblanyapti, sud xususiy ajrim chiqarib beryapti. Shu prokuraturaga jinoyat alomati bor deb turib chiqarib beryapti. Xuddi shunday, xuddi shunday. Eng qizig'i, men aytayapman, yana bir marta aytayman. Mana shaharda ham yurist o'tiribdi, viloyatda ham yurist o'tiribdi. Shaharda yurist o'sha sudya odam, mana haqiqatda ular sudni haqqi nimasini tortishib yo nima qilib, nima chiqardi, xulosa chiqardi, bo'ldi. Pechat turdi, beryapti. Xo'p, olyapmiz. Nimaga shu narsani, oddiy narsa, masalan, xat chiqmadi, u tasdiqlanyapti, o'zini nimasini topyapti. Shahar sudi ko'rib nima qilmayapti? Tumanlararo, Farg'ona tumanlararo, yo'q, biz buni ko'rib chiqarmaymiz, deb qaytarib yuboryapti, biz viloyatga chiqib. Biz vaqt yo'qotyapmiz. Tasavvur qiling, 2 yildan beri sudma-sud bitta joyga borsangiz, yo'q, metga bormi, yo'q, metga bormi? Men bekorga aytmayapman-da, bu
tadbirkorlikni rivojlantirish kerak, tadbirkorlikni rivojlantirish kerak. Tadbirkorga hamma sharoit prezident qilib beryapti. Mana krediting, mana joying, darvozda karta bor, hamma yo'q bor. Pechatlarni hokimiyatlar qo'yib, bo'ldi, muammo yo'q. Tadbirkor ishlash kerak, tadbirkor ishlash kerak. Nima bo'lyapti? Bitta muammoga uchrashib qolsa, xuddi o'rmonga kirgandek bo'lyapti. Shu gapingizga izoh berib o'tib ketay do'stlarimizga. Do'stlar, biz sud xulosasiga, sud nimasiga, hukmiga aralashganimiz yo'q. Ertaga chiqishi mumkin-da, haliga nima taraflar, g'alamis taraflar, haliga ayrim qo'shtirnoq ostidagi g'alamislar. Mana bular sudni ajrimiga ham aralashyapti. Yo'q, biz sudni ajrimiga aralashmayapmiz. Biz o'z fikrimizni, o'z tushunchamiz, biz ham tupoy emasmiz. Mayda tupoylar o'tirmayapti. Biz o'zimizni fikrimizni bayon etyapmiz. Aynan. Tadbirkorning faoliyatiga. Nimaga ayrim xodimlar aralashyapti? Nimaga ayrim qo'shtirnoq ostidagi insonlar aralashyapti? Nimaga? Ertaga sudni xulosasiga aniq chiqishi mumkin-da. Hali har bittaning nimasidan kim qidirishyapti-yu siz ham. Xuddi shu masala bo'yicha ham hali aytib o'tgandek deb joiz ko'rdim-da. Shu sudni hukmiga biz aralashganimiz yo'q, itaj muhokama ham qilganimiz yo'q. Lekin shu masalaga aytib o'tay, 2 yildan beri kurashib kelinyapti bu masala bo'yicha. 2 yilda o'tgan yili bizga o'zi aslida murojaat qilgandi. O'tgan yil ayrim haligi nimalar uchun biz bu ishga nima qilmagandik. Nyuanslari bor. Ha, o'zini nyuanslari bor edi, bu ishga bel bog'lamagandik. Endi mana bel bog'laganimiz sababi bor. Keyin video o'tgan safar video murojaatimiz bor edi, sizda bo'lsa Mirza Rasul degan akani audiosi tarqalib ketgan tadbirkor sizning ishingizni faoliyatiga aralashgan Mirza Rasul akani nima sababdan sizni so'kkan? Shu masalaga ham oydinlik kiritib o'tib ketaylik aka. Endi Mirza Rasul aka. Farg'ona baliq sanoat agro firmasiga haqiqatda viloyat hokimiyati tomonidan nima chiqarib berilgan? Qaror chiqarib berilgan. Lekin o'sha paytda bu mulk o'zi hozir ham bu o'zbek baliq sanoatida, o'zbek baliq sanoatiga tanqo foydalanishga topshirilgan. Viloyat hokimiyati masalan buni tadbirkor deb topgan. Mana shu joyda ishlaydi, shug'ullanadi. Lekin buni qonuniy qilish uchun o'zbek baliq sanoatiga chiqish kerak. Chiqib, xat bilan murojaat qilib, bu hamma narsani bilasiz-ku, o'zini-o'zi kirib turib, mana menga hokim buni masalan mana shu tadbirkor ishlaydi degan, bu tadbirkorlik hamma yo'q buzvor deb bermagan edi. Hatto prosta chora tadbirlar ko'rilsin degan xolos, tushunyapsizmi? Bu hozir bitta narsa qilyapti, tender ishtima yo'q. Kirib olib turib, mana o'tgan yili biz, mana shu o'tgan yili avgustgacha menda turdi mana shu narsa. Avgustdan keyin Farg'ona baliq sanoat, hatto ham men direktorman. Undan ham mani qo'limga o'tyapti endi, tushunyapsizmi? Qo'ldan qo'lga yana menga o'tyapti. Shunga nima qilmasdan aralashib, menga bo'shatib berasan, menga bu o'tgan, menga bu o'tgan, butalik ko'cha bo'ldi-da. Shu masala bo'yicha yana bitta narsani so'rab o'tish o'zimga nima ko'rdim? Joiz ko'rdim aka. Prezident bilan so'rashib turganingiz, rasman tarqalgan ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgan bo'lsangiz, prezident bilan qo'lma-qo'l so'rashib turganingiz. Bu Photoshop emas, to'g'rimi? Yo'q, Photoshop. Photoshop emas. Yo'q, prezident bilan haqiqatan ko'rishib so'rashgan. Lekin eshitishim bo'yicha sizga bu yerlarda, bu suv omborlar prezident shaxsan o'zi topshiriq bergan ekan. Shu bormi aka? Shu endi bitta narsaki, o'sha biz qilgan ishda, masalan, mana hozir mana men qo'rqmasdan aytsam bo'ladi, bitta ishim bevasi bor. Chunki Xitoylardan olib kelganman, Xitoylar hozir yem chiqaryapti. Yemi birinchi o'ringa chiqdi. 6,5 ming so'mdan sotyapti. Hozir analog yemi, proteini past analog yemi Yevropaniki 13 ming so'm. 6,5 ming so'm. Mana shu Xitoydan olib keldim, ashi bevasi. Agar menga shu joyda qo'yib ishlat deganda aralashmaganda ishimda rezultat bo'lardi albatta ham. Aytayapman, Xitoy, Vietnamdan mutaxassislar olib kelib, o'zimga yarasha tajribaga ega bo'ldim. Siz aytayotgan narsa menga nimaga berildi? Men bitta rezultat ko'rsatganim uchun. Bitta narsada Bahodir aka, men sizga aytib qo'yaydi. Savolimga to'g'ri javob bering. Shaxsan prezident o'zi topshiriq berganmi shu narsaga sizga? Bergan protokollari ham bor, berilgan. Buni shaxsan mashinaqa qilib yurgizsang deb turib, mashinaqa bo'ladi deb turib, prezident o'zi shaxsan aytgan, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Sadoblarda ham, boshqalarda ham, misol prezidentimiz shaxsan o'zlari topshiriq berganlar, to'g'rimi? O'zbekiston Respublikasi prezidenti mana shu sohada o'zlari, masalan, ilmiy ish qilganlar. Bu sohani juda yaxshi biladilar. Keyin, masalan, bizga rekomendatsiya berayotganlarida, biz bilan suhbatlashib turib,
to'g'ri yo'lda ketyapsan deb berganda. Agar men o'sha yo'lim to'g'ri bo'lmaganda bu narsalar menga umuman bu juda katta narsa berilgan narsa. Birinchidan ishonch, prezident ishonchi. Ikkinchidan bu berilayotgan narsani bu tortadi deb bergan. Lekin bitta narsada mana hozir mana bitta to'g'ri shuningda o'sha agrofirma bizga o'xshab mana bank masalasiga kelsak, bank masalasida mana bankda aytayaptiki, ipoteka banki baliqchilik loyihalariga pul ajratadi. 15% o'shanda kredit olganmiz. 15%. Ya'ni bu ishonchli ilg'or fermerlarga beriladi, tadbirkorlarga beriladi. Men o'ta o'shqa narsani qildim, ajratib berdim. Birinchi loyiham ketyapti yaxshi. O'zi tavsiyalarga, prezidentimizning tavsiyalaridan Vietnamga o'sha uchrashuvdan keyin borib, Vietnam Xitoyga borib tadbirkorlarni gaplashdi. 15 million dollar bitta Xitoy tikaman dedi yerga. Vietnam kelib turib, sadoyda yordam beraman. Gaplashib ham yo'di kelganimdan keyin endi hamma pishib bo'lgandan keyin o'zi kimgadir bu joy kerak bo'lib qolgan. Tushunyapsizmi? Bu sadogingizni, sadogda qilib bo'lganman, men qilganman sadogingiz dedingiz. Men shaxsan o'zim borib turib qaraganimda sadoglaringizning o'rniga sadog endi sud ustida turish turganini men rasmida ko'rganman. Sizlar rasmida ko'rgan, lekin borganimda sadog o'rniga temir tirsaklar qabristoni bo'lib yotgan manzaraga ko'zim tushdi. Bunga nima deysiz? Mana bitta narsada bu xo'jalikni masalan o'sha siz ko'rib turgan 200-250 ta sadog bo'lgan bo'lsa o'sha joyda suvda turgan. Shuni balg'alantirgan bo'lsa, o'sha narsani o'zini masalan mana bolalar biladi, ishchilar biladi. Bitta jildirib qo'yishini o'zi 1 millionga tushardi menga. Tasavvur qiling, uni jildirishdan 1 million nimaga tushadi? 1 million so'mga tushadi. Uni mahsulni kerak bo'lsa 10 marta jildirasiz. Uni kirib qarash kerak. Yirtilgan joyini baylash kerak, ipini tortish kerak. Shuhrajon, buni oson narsa emas-da bu. Bu agar kimdir o'ylayotgan bo'lsa, men qilaman desa, ancha-muncha odamning ishi emas-da, eplolmaydi. Buni borib, tajriba ortib ko'rib turib O'zbekistonga moslangan narsa edi. Endi qaraydi, uni qaramaganingizdan keyin, unga e'tibor bermaganingizdan keyin shomodirlik bo'y narsa bo'ladi. Endi mana boshi kelib chiqishi mana tadbirkorlikni boshladingiz, to'g'rimi? Sadoblaringizni qo'ydingiz. To'g'rimi? To'g'ri. Sadoblaringizni qo'ydingiz. Bu mojaro qachondan boshlandi? Sadoblarni qo'yib bo'lgandan keyin ish yuritilgan paytdan bo'lib deb boshladimi? Yo'q, 3 yil o'sha masalan o'sha narsa 2 yil bemalol o'sha shamolni ham ushladi, qattiq shamolni ham ushladi, boshqa narsa ham ushladi. Endi bunaqada 2 mana 3-chi yil ketyapti. 3-chi yil, ya'ni 2021 bo'lsa, 3 yil o'tdi, 2018da boshlandi. 2018da qanaqa boshlandi? O'sha agrofirma, Farg'ona baliq sanoat agrofirmasi ikkita loyiha olgan, parallel olganmiz. Ikkita loyihani qilgan yo'q. Qilgan yo'q. Bittasi o'sha 6 oylik loyihasi bor. Qilmagan. Men javob beraman. Qurib qo'ygan, lekin foydalanmagan, baliq sotgan yo'q. Endi ikkinchisi, ikkinchi loyiha o'sha suv omboriga kirorishda qilingan. Endi qilyapti. Atta nima bo'larmiz? Xom baliq, nima edi? Farey. Farey norin tepasida bo'lmaydi-yu, atta qana bo'ladi? 15 gradusdan baland joyda qana bo'ladi? Men eshitdim, mayli qilishaversin dedim. Lekin yana bitta narsa bor. Buni nazoratga oladigan ipoteka bank bormi? U bank ajratib beryapti, baliqqa deb ajratib beryaptimi? Uni tekshirib ol, mani tekshirishdi-yu. Mani o'tidi tekshirib turib, o'sha olib borishni olib boradigan joyiga. Endi kechirasiz-ku, bankni masalan rahbari Rahimov Shuhrat degan Rahimov Sherzod, Rahimov oldingi rahbari o'sha firmani rahbarini qarindoshi bo'lsa, bitta mani loyiham bo'lmaydi deb xulosa qilib bergan zam to'xtasin deb Ulug'bek o'sha firmada ishlayotgan bo'lsa hozir u paytda hatto menga xulosa bo'lmaydi deb bergan viloyatda respublika bankini rahbari aytyapti ko'rib chiqinglar tadbirkorda innovatsiya loyihasi ekan deb beryapti men o'zim kursdaman chunki unda Otaboyev degan odam ishlardi Otaboyev aytyapti men eshitdim o'zim qulog'im bilan eshitdim haqiqatda shikoyati o'rinli ko'rib chiq endi ikkitasi qarindosh bittasi ishchisi bo'lsa o'sha yerda ishlab turib endi ishchisi o'sha Farg'ona baliq sanoat agrofirmasida ishlaydi. Hozir ishlayapti. Dadimani ishlayapti. Ya'ni bankdan chiqib ketgandan keyin o'tib ishlayapti. Farg'ona baliq sanoatga o'tib ketyapti. O'tib ketyapti, agrofirmaga o'tib ketyapti. Oltarda o'sha agrofirmaga. Yana o'shalar o'sha odamlar, o'sha bankda odam, yana Bekzod degan hozir ishlayapti mana. Kredit bo'limida ishlayapti. Hamma narsamiz sudda turibdi. Biz qancha pul olganmiz, kimga nima qilganmiz? Bank siri yo'q-ku, bank sudda bizning narsamiz hamma yo'q. Siri bo'lishi kerak. Bank sirini chochib tashlashdi. Yana nima emish? Bitta, alim, nimani? Farg'ona shu viloyatda yuristi.
Abdubanda opaga juda ham aqlli, o'ta aqlli odam, qulog'i aqllari oqib ketyapti, u aytadiki, "Sen nimaga deydi, respublika bo'yicha baliq sotyapsan?" deydi. "Viloyatimizga ber", deyapti. "Kechirasan, haqiqatda Buxoro oldi, Qashqadaryo oldi, Samarqand oldi baliqni. Qirg'izistonga eplab, ozgina bo'lsa ham eksport qildik, qo'limizdan kelgan joyiga sotdik haligini. Talab bor joyiga sotdik." Nima emish? Sudda gapirayotgan gap absurd sud bo'lganda, hamma eshitib o'tirgan bu narsa. Hamma eshitgan sudyalar ham g'irt absurd tusan deydi, nimani deydi, suvonbor talon-taroj qilgansan. Qana qilib o'zingizda turgan narsani o'zingiz talon-taroj qilasiz? O'zingizga. O'zingizni narsangiz. Absurd. Gap yo'qda, ikki safar kirding, faqat quruq gapda, ta-ta-ta-ta-ta-ta, keyin oxiri bir narsani tushib olishdi. Quvaga berishdi. Endi eng qizig'i quvaga berilgan ariza yo'qda. Ariza yo'q bo'lsa ish yo'q bo'ladimi? Mana siz kirgan sud o'sha. O'shani shaharda aytayaptiki, yozib beryapti, kechirasizlar deyapti. Bu raqamda deyapti, xat bizga palonchi odamga, fuqaroga ketgan deyapti. Bu sudga bormagan ekan. Toshbo'lat degan zam shunday qo'l qo'yib, bilaman. Viloyat hokimini o'rinbosarining ishi ko'p. Ko'p narsaga qo'l qo'yadi. Lekin mana odam olib kirib beryapti-yu. Endi tasavvur qiling, nechta tadbirkor buni orqasidan yegan. Menga o'xshab. Buni yeda deydi buni. Yeda o'tiribdi degan. Endi bundan o'zingiz o'ylangda, bank sizga qarshi bo'lsa, hokimiyatda o'tirgan bitta odam, men bilmayman buni nima qanaqa odam. Bu odam o'tirsa, ba'da tadbirkor o'tirsa, tadbirkorga meris ishlasa, tadbirkorga haligi qo'rg'ilash ishlasa, tadbirkorga yana balonchi haligi nima bor? Ayg'otarlar bormi, oti nima? Ekologiya, ayg'otarlar. Ular ham ishlaydi. Ular oldin bizni otib yura, qulab yura. Boshqa qiladigan ishi yo'q ekologiya. Butun viloyat ekologiya so'm boradi. A bolalar dara qaralayapti qara. Bolani ko'chada halik mashinalar tutuni chiqarib o'tib ketyapti. Yurib bo'lmaydi. Boroshaniqi. Nima qilasan baliqni ustida? Men qonunda ishlayotgan bo'lsam, o'tirib olaman sizga. Mana bolalar gapiradi. Bittasini mana narsa 7 oy sudiradi. 7 oy, 7 oy yoshi bolani sudiradi. Ekologiya boshqalarga ishi yo'qmi? Sudlashi. Bitta inspektor 7 oy yurdi orqamizda. Yurib o'rdi. Nima bo'ldi? 1 million shtraf qo'yib berdi. 1 million shtraf 7 oy. Bilasizmi qancha pul ketdi? Mayli biz oxirigacha bordik. Buni ham oxirigacha boramiz. Qarang, ekologiya, melisa, hammasi o'sha yerda bitta. Endi tasavvur qiling, men o'zim mana yurist bor, bitta buxgalter bor, bu bolalar qo'l. Bolalar hayron bo'lyapti. Nima bo'lyapti o'zi deb. Qonunan o'tiribmiz, buyruq chiqqan, chichqonga o'xshab olib kirib ko'rsatamiz. Qani desa kiram, orqadan armiya kirsa ham mana o'zingiz ko'rdingiz. Bitta armiya kirib tutsa ham indashmaydi. Chunki baliq musodara bo'lyapti, yo'qolib qolyapti. Fox smokes. Yo'q, baliq yo'q. Qayerga ketdi u 500 kilo baliq, 400 kilo baliq? Yana bitta narsa shu joyda aytib qo'yib. Yazavon tumani ichki ishlar boshlig'i menga rasmiy xat qilib jo'nataman deganlar. Men kutyapman. Mana borib kelganimga qancha bo'ldi taxminan aka? Bir oy bo'ldi, lekin hali ham 25 kun bo'ldi. Mana hali ham bir oyga yaqinlashib qoldi. Hali ham men kelganini bilganim yo'q, ko'rganim yo'q. Pochtadan har kuni so'rayman, lekin kelgan yo'q. Rasmiy munosabat kutaman, hurmatli ichki ishlar xodimi, ichki ishlar bo'limi boshlig'i, Yozyovon tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i. Sababi siz menga va'da qilgansiz, rasmiy qilib sizga yozma ravishda jo'natamiz deyilgan, beramiz deyilgan. Lekin hech qanaqa rasmiy munosabat, xat kelgani yo'q. Men bu ishchilaringizmisiz hozir? Yozyovonlik bolalar bor, o'sha yerda yurgan, mehnat qilib, bular to'g'risi mana shu odamni nima desam bo'ladi. Bizni dedi, kerak bo'lsa hokimiyatga olib boring, hokim oldiga olib kirasiz. Yo, hozir nimaga kelishdi bular? Yo, bular kelgani to'g'risi oylik masalasini nima qilaylik? Biz haqiqatda sizda turibmiz byuroda. Shu birata ish qilaylik, oylimiz oylik qilib bering bizga, oylik ish. Biz deyapti ish qilmasak bo'ladi. Bular hozir hisobda ish o'rni yo'qotdi. Manda mana yozyomonliklar o'zi 15 ta odam ketvoryapti o'tgan safar aka. Oyligini hozirgi paytda bular ishlayaptimi, ishlamayaptimi? Men uzyapman, qancha pul desa uzib yuribman xo'p. Ha, cho'ntagingizdan beryapsiz hozirgi paytda, to'g'rimi? Hozir bo'lsa ham foyda beradi. Oyliklaringizni hozirgi paytda misol ishlayapsizlarmi sizlar? Hozir nima ishlalgan? Lekin oyliklaringizni talab qilyapsizlar.
oylik talab qilyapti. Shu paytda ish bo'lgan, shunga endi oylik. Hozirgi paytda oyliklaring talab berdimi oyliklaringni vaqtida? Yo'q, aka, eplab beryapti, top beryapti. Hozir bitta endi bitta narsa qo'shib qo'yadi, o'sha hozir sadoylarda mana hozir bular aytayapti. Hech bo'lmasa o'sha sadoylarni qo'yib balg'lantirib ishni boshlaylik deyshyapti. Bizga kirishga shunga ruxsat olib bering, qiynalyapmiz. Biz o'sha oxirgi to'palandan keyin chiqarib yuborishgancha noqonuniy 3 yil bitta odam yurdi, bitta odam emas, bitta guruhda yurdi, hech kim indamadi. Qonunan biz ishlab turib turib, narsamiz turib turib, kiramiz, sen yo'q, sanlar kirmaysan deydi. Absurdmi? Absurdda 3 yil, 3 yil indashmadi. Balg'a tutdi, o'van qildi, odam ham cho'kidatdi, nima bo'lsa bo'ldi. Absurdda. Endi bular kiryapti, qonunan buyrug'i bor, boshqa narsasi bor, hamma taniydi. Hamma taniydi. Nima xizmat bo'lsa qilishganda, bochka deydi bittasi kelib, baliq deydi, balo deydi, battar deydi. Hamma nimasi qo'liga kirsa, ushlab olsa bo'ldi, olaver saniki. Qo'y shunda muammo bo'lmasin debdi. Tani bilib turib turib hozir kirgizmaydi. Men Yusuf Elmurod Quvadan Farg'ona viloyati Quva tumanidanman. U balsamot ishga kirganman. Bu 2-oktyabr kuni, 1-oktyabr kuni ishga kirib, 2-oktyabr kuni bordim. 2-oktyabrdan boshlangan bo'lsa, o'sha ekologiya asa Nurullo degan kela bo'lsa, o'shandan beri zerikdi bularni. Masalan, hozir birortasini 50 ming pulini olib qo'ysangiz, odam boshini oladi. Lekin bizning 10 million, 20 million pulimiz yo'q qalyapti. Birov yo'q, sani puli yo'q qaldi, yo'q, birov orqamizda yo'q. Biz ashetda biz yuribmiz. Masalan, bular biz tursak sadoylar turadi. Biz yo'q bo'lsa sadoylar yo'q bo'ladi. Bu sado yo'q bo'lsa Bahodir aka ham yo'q bo'ladi deydi. Bahodir akani maqsadi ularni maqsadi bor pulini olish. Bahodir akani sindirish. Ularni maqsadi pulni o'tkazib Bahodir aka yana qaytarib olish, Bahodir aka qolish chuqurda. Ularning fikri shu. Bu turishda qaytib qachon yuramiz? 7 oy sutma-sut yurdik. 7 oy sutma-sut yurdik. Biz Bahodir aka sadoyini remont qilamizmi yoki Bahodir akadan oylik olamizmi? Kimga ishlaymiz biz? Borgandan foydasi yo'q. Kirgizmaydi bizni. Qonuniy qonun yo'q, hatto qonun. Hatto hammasi so'lkani ichida, qopni ichida hammasi. Ular hammasi o'g'ri. Men Toshpo'lat Murodjon, Hamajonov. Farg'ona viloyati ma'lumot shahrida tug'ilganman. Farg'ona baliq sanoat MCJ'da birga ishlayman. Mana shu bolalar hammasi bizni qo'limizda ishlaydigan o'quvchi bolalar. Haqiqatan ham 2-oktyabrdan bular buyrug'i chiqib mavsumiy o'quvchi bo'lib ishga qabul qilindi. O'sha kuni birinchi kuniyoq ekologiya kelyapti. Ekologiya kelyapti. Men o'sha yerda turibman. Sizning uyingizga bitta odam bostirib kelsa, kim nima edi? Qanaqaydir odam bormi deb chaqirib kelasiz, to'g'rimi? Shunday suvni bo'yida yuribdi 3 ta ekologiyani xodimi. Mani oldimga o'zimizni ishchilar chiqyapti. Aka, ekologiya keldi deyapti. Kimdan so'rab keldi? Kim u? Nima u? Kimsiz? Nima o'zingizni tanishtiring deyapman. Men Palonchiyev Nodir mindaqa deyapti. Xo'p, yaxshi. Bu bolalar nima qilyapti? Bu bolalar mashta bizda ishlaydi deyapti. Qani buni buyrug'i deyapti. Buyrug'i bor dedim, buyrug'ini olib kelib, buyrug'i bo'lmasa bu bola suvga tushmaydi-ku, Quvadan kelib turib, Yazavonga borib turib, to'g'rimi? Mashinaga kirib chiqdi, ruxsatnomasi bor, buyrug'i chiqqan. O'shanda ham men bunaqa buyruqdan 50 ta chiqarib beraman deyapti. Kim u ekologiyani xodimi? Shunaqa zo'r bo'lib ketganmi? Shunaqa Yazavonni qo'lga olibdi-ki bular, o'sha Nurullomi kimmi, o'sha nima bo'lishidan qat'iy nazar 2 yil 3 yildan beri bag'ri tutib yuribdi. Hammasi sherik bir-biriga tomir otib olgan ekanda bular shunaqa bo'lib. Pul so'raydi, 50 ming bersa, 1000 yerda qo'yib yuboradi, men javob beraman. Xolasiz kelsangiz, men olib kirib chiqaman. Boshqa mashinada 50 ming bering, siz 4 ta ulpatsiz bilan kirib, qalmaqtasam kay qilib o'tiraverasiz. Shu hayotmi endi? Nima qilish kerak bundan ortiq yana? Bu bolalarda ro'zg'ori bor, bola chaqasi bor, Quvadan bor, o'sha yerda ishlayapti. Suvga tushadi. Kechasi 12 birda siz suvga tushasizmi? Tushmaysiz hayotda. Cho'kib ketaman deysiz. Bu bola ishlaydi. Buni ishi shu 7 yil 8 yildan beri. Nima qilish kerak? Bittasi oylik olgan yo'q. Meta Bahodir aka bechora to'g'ini sotadimi, qo'yini sotadimi, mana shu bolalar qo'liga qilib beradi. Nimaga 200 ming, 300 ming bo'lsa, xarajatini qilsin deydi. Bola chaqasini qilib turib, yaxshi bo'lib ketar. Sudga yuramiz, u sudga boramiz. Natija yo'q. Nima qilish kerak yana bundan ortiq? Keyin bular lekin tilamchidan ham battar bo'lib ketgan. Men ochiq betiga ham aytaveraman, hozir ham aytaveraman. Bittasi 4 ta bochka so'rab boradi, bittasi 10 ta bochka so'rab boradi. Sanga 4 ta bersak, bittaga 10 ta bersak, bizga nima qoladi? Nima qilyapmiz biz hatto? O'g'irlashyapti-ku. O'g'irlab ketishyapti. Biz bormaymiz. Mana biz bor. Kirgizmayapti. Qoravul o'sha yerda turibdi. Qoravul. Biz unga qoravulga o'qat olib boryapmiz. Qishdi kuni, sovuqdi kuni, 14 yanvar kuni, 12 yanvardan boshlab
14 yanvargacha kirgizmayapti. O'qati bilan eshitayda turibmiz, Milliy gvardiya qo'ymayapti. Nimaga qo'ymayapti? Milliy gvardiya ham boshlig'i Nurullo bilan o'sha ichkarida palatkada kay qilib o'tiribdi. Men otajon Ibrohimjon Quva tumanida Toshkent ko'chasida yashayman. Masalan, Shuhrat aka boya aytdingiz aka, men dediz ichki ishlar bo'limi boshlig'idan dediz javob kutyapman, yozma ravishda dediz aka. Endi meni o'zimni fikrim aka, sizga hali undan javob kelmaydi aka. Chunki menga miltiq tirab, tayyor o'qlangan haqiqiy miltiqni tirayapti menga. Shu ularga qonun qoida umuman ta'sir qilmayapti. Ular uchun qonun yo'q. U miltiqida shunday tayyor o'qlangan turibdi. U narsa u hali sal bosvorda tushib ketadigan narsada u paqsa shu bo'ldi, o'pirib ketadi. U narsaki o'sha narsa bilan 02 ga telefon qilyapman men aka. Telefon qilyapman, qilyapman, olyapti shu ha deyapti, mashina ish bo'ldi matta deyapman. Menga deyapman, miltiq tirayapti. Iltimos, shunga chora ko'ringlar deyapman. Men o'sha shokdaman deyapman. Deyapmanda oradan 4 soat o'tyapti, shu uchastkaga kelyapti. Xursanali degan aka. Endi mayor edi adashmasam. Shu aka kelyapti, nima bo'ldi? Menga deyapman, shunaqa o miltiqi bilan deyapman, u menga tiradi deyapman. Mashina ish bo'ldi. Shunga shu chora ko'rib bering deyapman. Sen hop deyapti, bu arada unga telefon qilyapti, bunga telefon qilyapti, haligi Nurullo akaga telefon qilyapti arada. Chunki Nurullo akan qayg'ida o'tirib chiqqanda o'shini boshlig'i-ku aka, uni ismini ham bilmasdi. Nima u paytda? U odam bilan birinchi marta ro'para kelishi. Keyin bo'ldi, hamma yozib-yozarishdi, arizalar olyapti. Mendan xursanal aka, aka deyapman, ushi deyapman, bugun pozni o'pamasin. Shu inson bilan meni yuzlashtiring aka deyapman. Bu deyapman, u holatida bas edi bu deyapman. Chekib olgan yo ichib olgan dedi aka deyapman, ertaga bu deyapman tong boradi, ekspertiza qilaylik aka buni. Shu ekspertiza qilaylik deyapmanda, shuni bilaylik deyapman. O'sha men ismini bilyapmanda buni, Mirza Rasul aka ekanda, u hokim nazar akaning ukasi. Lekin birinchi marta yuzma-yuz kelyapman. Uchastkaga telefon qilyapti unga, oqtaryapti. Ey Nurullo'ga telefon qilyapti. Ke deyapti, san deyapti, shu ishda deyapti, shu atrofda bo'lgansan. Chiqsa u aytayaptiki, Nurullo aka aka man chiqmayman, charchaganman deyapti. O'y deyapti, sani oldinga davlat ichkisi deyapti. Ichki ishlar xodimi boshlig'i kelyapti Nurullo aka deb iltimos qilyapti. U aka, chiqing aka, shunga oydinlik kiritaylik, menga xo'jayiningiz top bering deyapti. U aytayapti, man chiqmayman deyapti. Polanch akamga telefon qilib qo'yaman deyapti, o'zi hal qilib qo'yadi deyapti. Uchastkaga aytayapti. Man dedi, garochi bu ishni uddim, formam yechilib ketsa ham dedi uka dedi. Yechilib ketsa ham menga bu formani shu yurtim menga ishonadi, davlat yuzib qo'yganman, oqlayman. Men dakansa boraman. Bugun bo'lmadi, men oxirigacha boraman. Mayli, yetishib olsa yetishib olsin. Lekin haq yo'lida qaytmayman men. Shu bilan Mirzalarni topolmadim. Aka, ertasi kuni bo'lyapti, ertasi kuni endi xonadaman akacha, o'zim qiynaldim, boshqa bo'ldim, ko'lqi yuzib keldik orada. Ertalabda uji boryapti menga, shu ichkishlar xodimlari boryapti. Ertalabda kelyapti, jabrlanuvchi kim? Ha, men assalomu alaykum, yaxshimisan? Ha. Yaxshimisan deyapti, ha yaxshiman desam, ha xudoga shukur qil, tirik qolibsan. Nima aytyapman aka, ha tirik qolganimni xudoga shukur qilaman-da akajon, ha mana bittasi ko'rsatyapti, mana mu akin deyapti, palonchi akin, biz 11-imiz deyapti. Endi biz tushunganimiz aka, aqlimiz yetgani 11-chi uji katta lavozimda aka, butun atdelni boshqarib turadigan odamda u odam. Shu aytyapti menga qarab, a san deyapti, nima gapir deyapti, akajon mashina kechagi kuni mashina arizalar yozildi aka. Shunga chora bo'lmadi, ko'rib bering iltimos, imkon qadar tezroq ko'rib bering shu Muhammad Rasulni toping aka deyapti. Toping, buni hamma yo'qi bor aka, bu yo'qni yo'qni qilmasdan top bering menga shu Mirza Rasulni deyapti. Endi hokim nazar ukasi Mirza Rasul ekanda u aka, kimsa hokim nazar ekan aka. Endi shuni hokim nazar, shu eplomayapti, pul ko'p aka. Biz kimmiz? Biz aka bitta oilani, bir bechora oilani endi qo'poq qilayotganda bir baxuvchisimanda endi masalan. Shu ishni ishlaymiz, to'rttan uyga olib boramiz, ota-onam, onam deymiz, to'rttan olib boramiz. A bular unaqa, bizda bular o'tiribdi topdi. E kimdan desa, Muhammad Rasulmi? Muhammad Rasulmi? Yo aka, bunaqa bilan ish bo'lmaydi, jon aka. Shunda aytyapti, aka shunga chora ko'rib bering deyapti. Hali sekin 11-chi chekka chotyapti, san baqa kelgin deyapti. A borsam, san deyapti, ertaga uylangandan keyin, ha, bo'sh aka, san uylangandan keyin xotin bilan aloqa qilasanmi? Shu jinsiy aloqada aka bu, qog'oz yorib gapiray. A jinsiy aloqa qilgandan keyin necha oydan keyin deyapti, jijilladi bolalaringga. A 9 oy, a san ham kutasan deyapti. Ye aka deyapti, ko'chada bitta o'g'irlik bo'lsa aka, oddiy qo'poqlar bitta mashinani to'rtta balon sug'urib ketsa aka, uzog'i bilan 40 soatda topib kelyapti buni deyapti. Manda, a manikini hali yuzma-yuz qilganlar yo'q, Muhammad Rasulni bir chehrasini ko'ray deyapti.
Şunu ben köreyim de yapma. Yok da ki netice yok. Hadi yap da 9 ay kütese 9 aydan ki böyle. Ege bu cinayi şu ben bitti basmış. Ölüp gittim ben. Ege unge çara karama yap da karne şöteyim. Muhammed Rasul Oppo. Muhammed Rasul Oppo. Ha hakim nazar da. Hakim nazar. Ya ki biz yoksa bir çaralar ne makalar da. Ege kakke var. O hakim nazar dükkansı ki. Ege biz bütün başı devleti başkartırken prezidenti ne kararlarımız. Ege prezidentimiz dinge şunca yolunu aç veriyor. O ayıp yok o balıkçılıkla pül topuşumu. Yo bir açtı iş kılıcım. Ben şunları tırmaşı yapış hareket kılı yapmam mı? Ne demek ki? Prezidentim yaşlı gelecek kolu der ya. Ay yaşlı bunu akıl basıp dursa. Hakim nazar Muhammed Rasul iki gün televizyonu çıkıp koyup. Muhammed Rasul Muhammed. A biz ki? Ama o insan ki bizi bakadır hareket ki bizge non tuz beri yaptı. Biz ne akıl ya? Kaçke boruyor biz keli yaptı. Bakadır hareket. İlacı kalmadı hakim etke boramak. Kere bursa ne mi bursa kılamak ki? İlacı yok. Biz şeyde turup biz bir iş kılı yapıp. Abu Bakr'da buna kıp durdu, başa kıp durdu. Ne mi bu sakin? Bitti, keçeleri gelişti. En kızı keçesi geldi. Şap geldi maşinadan, sallabattan yok o. Yüz sen kimsen biz kanun işçi mi? Sen kimsen? Mafyamızdan reket mi sanki? Düşünü bu müddü. Ubaytla ottu da can ki. Bu çare körü vermezse bana. O iş bu geneyim. Ake, şu... Bir üç ay törayan bu kedi çekili. Yani hali netice yok, hali netice yok. Çünkü hakim nazar dükkası Muhammed Rasul da o. O diyelim kakya vardı, kakya düştü, başı bilmiyim. Yani üç ay halinde çıkışlar keli yaptı. Mayıttım asıl yapı şuna kaka bu. Yok, netice yok. Bari Muhammed Rasul, oppa hakim nazar var bu oldu. Hiç kim aralaşmıyordu. Hayran mı ama yani bu kanun kana böyle yaptı. Bizi gibi okşayken beçaralar nema böyle yaptı. Yani onlar körü bulma yaptı. Biz ki o şekerler bunu basıp basıp gitti yaptı. Plüva ters ters yap yaptı. Biz ki o şeker kara işçi. Aslan kara işçi bop gör. Ne şunu arsana kör. Şunu non tuzunu yap gör. Tatı kıyınçiliğinden çık. Abi biz eşitken misin mesela? Hakim nazar eken eşitken. Ben de yaş kertte adam. Şu kıyınçiliğinden çıkken eken. A ne mi bu kıyınçiliğinde yürgenler basıp yaptı. Teple yaptı. Üke u. Yee u. Ake bu kanakaz ake. Bizga o'tayam yordam zarar. Shaxsan menga yordam kerak. O'tayam menga yordam zarar. Umuman ilojim qolmadi, jon aka, umuman. Ishonasizmi? Chora yo'q. Qonun men uchun yo'q. A bitta ish qilib qo'ysam bor. Bitta ish qilib qo'ysam menga minus bor. Hokim nazar Muhammad Rasul zo'rda aka tepada. Lavozim tepada. Ularga o'tmaydi. O'yla aka ishchida. Ishchi aytyapti, mayor odamga aytyapti. Aka biz u odamga unaqa gaplar gapiramiz. Man deyapti chiqaraman hozir vaqtim yo'q charchaganman. Yo'q ichki ishlar xodimi formada o'tiribdi-yu, formada iltimos qilyapti, yaxshi gapiryapti. Chiqing, mashhurjayiz boshlig'ingiz topaylik. Man deyapti palonchi akamga telefon qilib qo'yaman o'zi xalqga. Ko'ryapsizmi aka? Telefon orqali bitib ketyapti aka bu narsa.